Qadrli obunachilar, yaxshimisizlar? Mana shu Damazimizni ponni polichi hol qilib beryapti. Chiroyli mana. Taylari jam musur o'tib ketgan akalar. Mana signallar akalar. O'zi charchagan chexollari, nimalari. Bitilib, tamom bo'lib ketgan. Gilamlar akalar. Polikda mana bundan qilinyapti akalar. Bu polik emas, zo'r polik bu. Mana qalin polik. O'zimizni Farg'onani poligi mana. G'ijimlasalar ham sinmaydi bu sovuqda. Yaxshi material bu. Chiqishi ham zo'r chiqadi. Oyoq izi ham bilinmaydi mana oyoq izi. Qora kuyalardan udobli mana. Chexol fontan dizaynda bo'lyapti mana akalar. Mana yo'llari mana koja akalar. O'rtalari mana shu chotga chiqqan, yangicha dizaynda akalar. Mana taylari rubkali akalar. Baquvvat qilib tikilgan. Ancha yil xizmat beradi akalar. Mana shunga mana shunga ustanokka qilinadi, zo'rlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Avtochiroy 150 ga aloqaga chiqaverasizlar, chiroylab bitirib beramiz akalar. Like bosib qo'yasizlar, Damas'ga jo'natib qo'yasizlar.